imomi taboroniydan bu hadisimiz ham oisha roziyallohu anhodan rasululloh aytadilar man ala ahli minal lam lahu dunal jannati hadisni qarang chiroyliligini kim bir musulmon oilaga xursandchilik kirgitsa xursandchilik kiritsa alloh taolo mana shu kishi uchun jannatdan boshqa narsani mukofot bo'lishiga rozi bo'lmaydi qaytaramiz bir musulmon oilaga xursandchilik kiritib qo'ysa bu xursandchilik kiritgan kishi uchun jannatdan boshqa mukofot bo'lishiga Alloh rozi bo'lmaydi hamma qo'shnilar bir biriga mana shunday bir muomalada bo'lsa shu hadisni tatbiqi bo'lsa qo'shnini uyiga mag'zi mag'zvo unda. qo'shnini uyiga soya qilib qo'yishlik uyni baland solib bo'lmas edi unda hozir odamlarni qarasang bir birini ayrim mahallalarda endi bir birini ranjitishlikda musobaqa o'ynayaptimi degan keladi xursandchilikka sabab bo'ladigan solih amallarga misollar qish kuni sovuq ko'miri yo'q pul yo'q zo'rg'a bitta uyda qisilib qimtinib o'tiribdi bir oila sizni qo'lingizda bir tonna ikki tonna ko'mir berib qo'yishlik ko'mirni olib kelib tushirib qo'yishlik bor lekin qilmaysiz qilmaysiz dunyodan chiqib ketayotganingizda nimangizga quvonasiz ana shunaqa qilib qo'ygan bitta ikkita xursandchilik ishingizga siz uchun hech narsa emas bir tonna ko'mirda puli lekin qilmaysiz nimaga qilmaysiz Alloh olmayapti sizdan sizni puliz qo'lingizda emas sizni puliz qalbingizda. qo'shni bilinib turibdi shu ko'mirga yetolmayapti shu qoplab olib kelib ko'rib turibsiz qila olmaysiz. nimaga Alloh olmayapti sizdan kimdir kasal borib tishini remont qilgani puli yo'q mana naqa qilib yuribdi bir haftadan bilasiz jo'rangiz bilasiz puli yo'q shunday olib borib qildirib qo'ya olmaysiz siz uchun hech narsa emasdi bir iki ming so'm pul xursandchilik bo'larmidi xursandchilik bo'lar edi lekin esimizga ham kelmaydi o'zimchi deymiz abdurahmon ib aytar ekan nima qilay der ekan nima qilay yuz dirham sarflasam ertalab kechki payt ming dirham qilib olloh beryapti menga nima qilay sarf qilmayg der ekan sarf qilaman dedar de ekan yuzda eytaman bersa ming kechki payt olar ekan ha domla agar unaqa biz ham 100 sarflasak kechki 1000 emas 2200 bersa ham qila olardik. bizga bersa qilamiz-da biz boyagi oyati teskarisi bersin yo sen avval qil keyin beradi puli ko'p odam ham g'ami ko'p nimaga g'ami ko'p Alloh aritmayapti g'amini o'sha pulni nimaga sarflamayapti g'amlarim arisin birovga muhtojo'may pulim bilan hal qilibyuboraman deyapti puli bilan hal qila olmayapti. o'sha bo'yagi issini o'tirgan kambag'al qo'shningizni bolalari haqqingizga duo qilgan paytda shu dardingiz bitta duo bilan chiqib ketib qoladi o'sha pul bilan millionlagan pul bilan hal bo'lmayotgan mushkuligiz bitta yosh bolani xursandchilik bitta kulgusi bilan hal bo'lib ketib qoladi chunki olloh taologa farz amallardan keyin eng mahbub bo'lgan amal bir musulmonni qalbiga xursandchilik kiritish deyilyapti bir kishi aytib bergan edi shu eplab bitta yengilroq moshinani olgan shu bilan taks qilib tirikchilik qilib yuruvdi bir, bir zo'ravonkirib urib ketdi mashinasini pulini ham to'lamadi endi chiqib tirikchilik qilolmayapti o'sha bitta moshinani orqasidan tirikchilik qilayotgundi yo'q pul yo'q remontga o'sha bir birodari yoki bir qo'shnisi chiqqan ekan yuring palon joyda bir usta bor chiroyli ish qiladi bo'lib bo'lib uzishlikka rozi bo'ladi dedi olib bordi qildirdi moshinasi bitgandan keyin chiqib ketayotib qancha bo'ldi qachon to'lashim kerak qachongacha deb so'rasa haligi sizni yetaklab kelgan birodaringiz to'lab qo'ygan pulini deyapti o'sha birodar uchun hech narsa emas edida bir yuz dollar ikki dollar hech narsa emas edi qildirib berdida umrini oxirigacha unutadimi shu narsani boyagi taksiz so'raylik o'zimizdan biron marta shunaqa ish qilganmanmi men ham imkoniyatimdan kelib chiqib turib biran marta er xotin arazlashadi enasinikiga ketib qolgan er borib olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi xotin bolalar bilan eshikka borib olgan tinmay bu tomonga yaxshi emas gaplarni boshidan quyadi ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi o'n kun yigirma kun o'tganda er ham xotin ham burniga suv kirdi lekin biri kelgani biri borgani kibr yo'l qo'ymaydi o'rtada jarlik nima bo'ladi shunda bitta odam o'rtaga tushadi keladi kuyovga nasihat qiladi ko'ndirgan bo'ladi o'zi zo'rg'a turibdi qaytarib aytyapmiz kelin tomonga boradi ularni ham ko'ndiradi nasihat qiladi Allohni eslatadi shu o'rtada bolalar sorson bo'layotgundi kelinni o'zi olib kelib moshinasiga solib olib kelib boshqasini tushirib qo'ydi ana xursandchilik ana xursandchilik kim xursand bolalar xursand Bir marta qilganmanmi shunaqa ishni deng